Assalomu alaykum. Efirda Poytaxt informatsion dasturi. Xabaringiz bor, O'zbekiston 2030 strategiyasini yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida amalga oshirish bo'yicha davlat dasturi va uni tasdiqlash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoni loyihalari ishlab chiqilib, keng jamoatchilik muhokamasiga qo'yilgan. Ya'ni loyihalar 3 W O'zbekiston 2030 US va Regulation Gov US veb-saytlariga joylashtirilgan. Davlat dasturi loyihasida O'zbekiston 2030 strategiyasining 5 yo'nalishi kesimida 2024 yilda amalga oshiriladigan chora-tadbirlar va ishlab chiqilishi lozim bo'lgan normativ huquqiy hujjatlar ro'yxatlari belgilanmoqda. Ekspertlar loyihalar bo'yicha o'z munosabatlarini bildirishmoqda. Davlat dasturi 5 yo'nalishdan iborat bo'lib, uning 4 yo'nalishi qonun ustuvorligini ta'minlash, xalq xizmatidagi davlat boshqaruvini takomillashtirish deb nomlanadi. Mazkur yo'nalishga e'tibor beradigan bo'lsak, unda 35 ta amaliy chora-tadbirlar va 36 ta normativ huquqiy hujjatlarni qabul qilish belgilanayotganligini ko'rishimiz mumkin. Va albatta, uning muhim jihatlariga to'xtaladigan bo'lsak, unda saylov tizimini raqamlashtirish uchun e-saylov axborot tizimini joriy qilish vazifasi belgilanayotganligini aytib o'tish o'rinli. Shu bilan birgalikda mazkur yo'nalishdagi muhim bandlardan biri bu davlat boshqaruvi organlari huzuridagi jamoatchilik kengashlarining faoliyatini takomillashtirish hisoblanadi. Albatta, bugungi kunga qadar bildirilayotgan taklif, fikr, mulohazalarni e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu ko'proq ana shu davlat boshqaruvi tizimini raqamlashtirish bo'yicha, mahalla institutini takomillashtirish bo'yicha, shu bilan birgalikda ana shu davlat fuqarolik xizmatchilarini malakasini oshirish bo'yicha qator aholimiz tomonidan takliflar kelib tushayotganligini aytib o'tish o'rinli. O'zbekiston 2030 strategiyasini 5 ustuvor yo'nalishi, ya'ni xavfsiz, tinchliksevar davlat tamoyiliga asoslangan siyosatni izchil davom ettirish ustuvor yo'nalishining strategiyada belgilangan maqsadlarini ro'yobga chiqarishga qaratilgan ustuvor vazifalar joriy yil davlat dasturi loyihasida o'z aksini topgan. Jumladan 2030 yilga borib strategiyada O'zbekistonni jahon savdo tashkilotining to'laqonli a'zosiga aylanish maqsadi belgilangan. Mana shu maqsadga erishishga qaratilgan chora-tadbirlar ichida xususan joriy yilda O'zbekistonni, demak, jahon savdo tashkiloti a'zo bo'lishi bilan bevosita shug'ullanadigan ishchi guruhni 8 yig'ilishini Shvetsariyaning, demak, Jeneva shahrida o'tkazish, a'zo davlatlar bilan muzokaralarni jadallashtirish belgilangan. Bundan tashqari O'zbekistonni qo'shni Markaziy Osiyo davlatlari bilan hamkorlikni yangi bosqichga olib chiqish, an'anaviy hamkorlar bilan, strategik hamkorlar bilan o'zaro aloqalarni mustahkamlash, bundan tashqari xorijiy hamkorlar geografiyasini kengaytirish yo'nalishida ham qator vazifalar joriy yil davlat dasturi loyihasida belgilangan. Xususan O'zbekistonni boshqa davlatlar qatori, turli mintaqalardagi davlatlar qatori joriy yilda, demak, Amerika qit'asidagi va Yevropadagi davlatlar bilan 2 va ko'p tomonlama hamkorligini rivojlantirishga e'tibor qaratilgan. Mazkur yo'nalishda, demak, bugungi kunda tobora nufuzli va xalqaro hamjamiyat tomonidan e'tirof etilayotgan o'ziga xos ko'p tomonlama platforma, ya'ni muzokaralar platformasi hisoblangan Markaziy Osiyo Plus formatidan samarali foydalanish belgilangan. Davlatimiz rahbari joriy yilning 1-fevralida pedagogning maqomi to'g'risidagi qonunni imzoladi. 21 moddadan iborat qonunda pedagoglarning huquqlari, majburiyatlari, faoliyatining asosiy kafolatlari, mehnatiga yarasha haq to'lash, rag'batlantirish va ijtimoiy himoya qilish tamoyillari belgilab qo'yilgan. Yurtimizda pedagog kasbining nufuzini oshirish, ularning moddiy turmush sharoitlarini yaxshilash, mas'uliyatli mehnatini munosib baholashga alohida e'tibor qaratib kelinmoqda. Xususan, umumta'lim fanlari bo'yicha tegishli darajadagi sertifikatga ega pedagog kadrlarga har oy qo'shimcha 20%dan 50%gacha ustama to'lanishi, o'qituvchilarga imtiyozli iste'mol kreditlarini berish, olis hududlarga borib ishlayotgan yuqori malakali pedagoglar uchun ustamalar belgilanishi fikrimiz tasdig'idir. Biroq pedagoglarning maqomini oshirish bo'yicha bugunga qadar amalga oshirilgan chora-tadbirlar, qabul qilingan hujjatlar ularning faoliyatini to'laqonli bajarishga, yetarli darajada moddiy, ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga asos bo'lmadi. Pedagogning maqomi to'g'risidagi qonun esa bu boradagi barcha muammo va kamchiliklarga munosib yechim bo'ldi.
Mazkur qonun ta'lim tizimida faoliyat olib borayotgan pedagoglarimiz uchun kutilayotgan juda katta yutuqlardan biri desak mubolag'a bo'lmaydi. Mazkur qonun bilan pedagoglarning huquqlari, pedagoglarning majburiyatlari, pedagoglarni rag'batlantirish, pedagoglarning mehnatiga yarasha haq to'lash belgilab berilmoqda. Shu bilan birgalikda pedagoglarni tayyorlash, pedagoglarni attestatsiyadan o'tkazish, pedagoglarning malakasini oshirish, umumta'lim fanlari bo'yicha yangi kiritilgan fanlar yoki mavjud majburiy fanlarda o'qituvchilarni qayta tayyorlash, malakasini oshirish, turdosh fanlar bo'yicha qayta tayyorlash davlat byudjeti mablag'lari hisobidan qoplanishi belgilab berilmoqda. Qonun eng avvalo bugungi kunda juda ko'p muhokamalarga sabab bo'ladigan masala. Pedagog xodimlarga o'z kasbiy faoliyati bilan shug'ullanishiga g'ayriqonuniy ravishda aralashuvlardan himoyalanish huquqini berganligi bilan ham ahamiyatli bo'ldi. Shuningdek, qonunga ko'ra pedagogni kasbiy faoliyati bilan bog'liq bo'lmagan ishlarga, shu jumladan hududlarni obodonlashtirishga va qishloq xo'jaligi ishlariga jalb qilish taqiqlanmoqda. Mazkur qonun bilan o'sha pedagoglarning o'zini xohishisiz saylovlarda nazorat komissiyasi sifatida jalb qilinishi yoki bitirgan o'qituvchilarning bandligini ta'minlash bo'yicha doimiy tarzda jadvallar umumlashtirib borilishi, atrof muhitni tozalash bilan bu narsalar pedagogning o'zi roziligisiz hech qanaqa amalga oshirilmasligi belgilab berilmoqda shu mazkur qonun bilan. Shu bilan birgalikda o'qituvchilarni o'sha saylovlarga jalb qilinishi yoki attestatsiyada nazoratga jalb qilinishi, oylik maoshi saqlangan holda o'qituvchining o'zini rozichilik asosida jalb qilinishi mumkinligi belgilab berilmoqda. Davlat mukofotlariga tavsiya etilishi, shu bilan birgalikda oyligiga tegishliligi bo'yicha o'zini toifasi, o'zini yutug'iga qarab belgilangan tartib bo'yicha doimiy ravishda rag'batlantirib borilishi mazkur qonun bilan belgilab berilmoqda. Bundan tashqari, umumiy o'rta ta'lim tashkilotlarida ilk bor kasbiy faoliyatini boshlayotgan shaxsga bir o'quv yili davriga murabbiylikni amalga oshirish uchun tajribali pedagog biriktiriladi. Dastlabki bor ishga qabul qilingan pedagogga murabbiy biriktirib berish bu tizimda juda katta kutilayotgan yangilik desak bo'ladi. Chunki oliy ta'limni tugatib kelgan pedagog hali u darajada hali tajribasi yetarli bo'lmaydi. O'shaning uchun murabbiylik qilib biriktirilishi bu eng pedagog bo'lib ishga qabul qilingan odamlarga juda katta bu yutuq. Har tomonlama yo'l yo'riq ko'rsatishi ustoz murabbiy sifatida. Bir so'z bilan aytganda, endilikda pedagogning huquqlari, shani, qadr-qimmati va ishchanlik obro'si davlat himoyasi ostida bo'ladi. Masuda Somiddinova, Aziz Rayimboyev, poytaxt. 2024-yil yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili deb nomlangan va bu yilda tadbirkorlikni rivojlantirish hamda yoshlarga har sohada ko'maklashish maqsadida ko'plab rejalar tuzilgan. Shulardan biri yoshlar bandligini ta'minlash hamda yoshlar o'rtasida tadbirkorlikka oid loyiha va takliflarni qo'llab-quvvatlashdir. Hozirgi lavhada Uchtepa va Yakkasaroy tumanlarida yoshlar ishlari agentligi tomonidan subsidiya ajratilgan holda o'z-o'zini band qilgan yoshlar haqida so'z boradi. Kristina Li 26 yoshda, ukasi va onasi bilan Yakkasaroy tumanida yolg'iz yashaydi. Qahramonimiz onasiga yordam berish maqsadida yoshlar ishlari agentligiga subsidiya olish uchun ariza bilan murojaat qildi va ma'lum muddat o'tgach agentlik tomonidan go'zallik salonida ishlash uchun joy va kerakli anjomlar olib berildi. Bugun esa Kristina o'zi sevgan kasb orqali momagina daromad ham topyapti. Obratilay za pomoshchu Men ish faoliyatimni boshlash uchun subsidiya ajratishlarini so'rab murojaat qilgan edim. Chunki xorijda o'qib kelganimdan so'ng nima bilan shug'ullanishni bilmadim. Yoshlar ishlari agentligi yordami bilan o'zim qiziqqan yo'nalish bo'yicha, ya'ni go'zallik saloni ishlarini o'rganish kursida o'qib chiqdim. Keyin esa ma'lum vaqt o'tgach, menga kerakli uskunalarni olib berishdi. Bugungi kunda o'z faoliyatimni olib boryapman. Bundan tashqari ikkita shogirdim ham bor. Daromadim ham shunga yarasha yaxshi. Bugungi kunda birgina Qushbegi mahallasida 6130 nafar aholi istiqomat qiladi. Shulardan 40%ini yoshlar tashkil etadi. Mahallada yoshlar yetakchisi tomonidan xatlov jarayonlari amalga oshirilib, Kristina kabi yoshlarga subsidiyalar ajratilgan. Qushbegi mahallasida 6130 nafar aholi istiqomat qiladi. Shulardan 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar soni 1072 nafarni tashkil etgan. Yoshlar bilan yoshlar yetakchilar tizimli ishlar olib boriladi. 2023 yil hatto jarayonda aniqlangan yoshlarning muammolarini tizimli o'rganish natijasida 7 nafar yoshlarimizga subsidiya ajratilgan. Shulardan bir nafari hozirgi kunda o'z faoliyatini olib bormoqda. Bulardan biri Lili Kristina bo'ladi. Oldin ijarada salonda ish qurollarini ijara shartnomasi asosida olgan bo'lsa, hozirgi kunda o'zining ish qurollariga ega bo'ldi. Hozirgi kunda o'zining faoliyatini boshlab, yaxshi daromad
topib va 2 nafar yoshini shogird sifatida o'ziga olgan. Kristina yosh bo'lishiga qaramasdan tirishqoqligi tufayli bugun hamkasblari orasida ham o'z o'rnini topgan, tengdoshlariga esa o'rnak bo'lib kelmoqda. Ekologiya, atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi tomonidan aerokosmik tasvirlar orqali 5 va undan katta yoshli 254 milliondan ortiq daraxtning raqamli xaritasi tuzildi. 200 mingdan ortiq daraxt xatlovdan o'tkazilib, ma'lumotlar elektron platformaga kiritildi. Toshkent shahrida esa daraxtlar sinov tariqasida pasportlashtiriladi. Muxbirimiz Rustam Rustamov shu haqda so'z yuritadi. Pasportlash jarayoni 3 bosqichdan iborat bo'ladi. Dastlab aerokosmik tasvirlar va dasturiy vositalardan foydalangan holda mavjud daraxtlar to'liq xatlovdan o'tkaziladi. So'ngra xatlov natijasiga ko'ra aniqlangan daraxtlarning turi, yoshi, bo'yi, holati va joylashuv koordinatsiyasini tashkil etuvchi ma'lumotlar bazasi shakllantiriladi. 3-chi bosqichda ma'lumotlar bazasi asosida yashil makon elektron platformasida har bir daraxtga pasport shakllantiriladi va ID raqam beriladi. Hozir birinchi bosqich doirasida barcha viloyatlardagi yashil qoplam maydoni aniqlanib, barcha daraxtlar va butalarning maydoniga sun'iy yo'ldoshlar orqali olingan fotosuratlardan foydalanib, geoaxborot tizimi orqali ishlov berildi. Bunda AQSh, Kanada, Xitoy, Hindiston, Avstraliya, Rossiya, Germaniya va Yaponiya kabi davlatlarning tajribalari asos bo'ldi. Mutaxassislar fikricha, ushbu tizim Markaziy Osiyo davlatlari uchun ham yangilik bo'ldi. Daraxtlarni xatlovdan o'tkazish asosan masofadan zondlash texnologiyalari va axborot tizimlariga asoslangan bo'lib, biz bunga sun'iy intellektni integratsiyalash orqali biz bu daraxtlarni sanog'ini olish metodologiyasini ishlab chiqdik. Birinchi bosqich natijasi o'laroq sanog'larini shu inventarizatsiyadan o'tgan daraxtlarni yagona platformaga joylashtirib, uni daraxtlarni pasportlashtirish ishlarini amalga oshirib kelmoqdamiz. Toshkent shahrida hozirgi kunda sun'iy intellekt va axborot tizimlariga asoslangan metodikadan foydalangan holda 3 million 600 mingdan ziyod daraxtlar borligi aniqlandi va bunda eng ko'p daraxtlar soni shu Yunusobod tumaniga to'g'ri keldi. Hozir 2-3 bosqichlarda xatlov ishlari inspektorlar tomonidan joyiga chiqqan holda amalga oshirilmoqda. Bunda yashil makon elektron platformasi takomillashtirilib, daraxtlar xatlovi bo'yicha reyestr tizimi yaratildi. Daraxtlarning turi, diametri, holati, koordinatsiyasi, fotosi va mas'ul tashkilot to'g'risidagi ma'lumotlar kiritilmoqda. Hozirgi kunda respublika bo'yicha jami 200 mingdan ortiq daraxtlar xatlovdan o'tkazilib, ma'lumotlar elektron platformaga kiritilgan. Xo'sh, ushbu tizimni yaratishdan ko'zlangan maqsad nima edi? Va birinchi navbatda daraxtlarni monitoring qilishimiz uchun kerak bo'ladi. Nimagaki biz qurilish obyektlari yoki boshqa bir respublikadagi shu yerdan foydalanish sinflariga ta'sir o'tkazilgan inson faoliyatlarini biz birinchi navbatda bu qurilish obyekti daraxtlarga xalal beradimi yoki daraxt bor joyda bu narsani amalga oshirsa bo'ladimi yoki bu daraxtlarni qanday tartibda shu barqaror o'zini rivojlanishiga ta'sir ko'rsatmasdan turib boshqa joyga ko'chira olamizmi kabi shu savollarga javob berishimiz uchun eng kerakli vosita hisoblanadi. Shu sababdan ham biz birlamchi xaritasini yaratdik. Ta'kidlash lozim, bazadagi axborotlar muntazam yangilab boriladi. Siz tasvirda ko'rib turganingiz Toshkent shahrining bir qismidagi daraxtlarning raqamlashgan ko'rinishi. Soha vakillarining aytishicha, ushbu tizim daraxtlarni saqlash, muhofaza qilishda muhim omil bo'ladi. Rustam Rustamov, Jahongir Muhammadjonov, poytaxt. 2023 yilda mahalla idoralarining 1733 nafar xodimiga 6 milliard 107 million so'mlik moddiy yordam pullari to'lab berildi. Mahalla xayriya jamoat fondi tomonidan o'tkazilgan brifing bilan dasturimizni davom ettiramiz. Fondimiz 2023 yilda ham kam ta'minlangan oilalarni moddiy qo'llab-quvvatlash yo'nalishida samarali faoliyat olib bordi. Jumladan o'tgan yilda 15 ming nafarga yaqin fuqarolarga 6 milliard so'mdan ziyod moddiy yordamlar ko'rsatildi. Kam ta'minlangan oilalarning farzandlariga 1 milliard 82 million so'mlik, ijtimoiy himoyaga muhtoj 4,5 mingdan ziyod fuqarolarimizga esa 2 milliard so'mdan ziyod moddiy yordamlar ajratildi. 1287 nafar nogironligi bo'lgan fuqarolarimizga nogironlik aravachalari, ortopedik mahsulotlar, eshitish moslamalari hamda dori-darmon vositalari sotib olib berildi.
Shuningdek, o'tgan yilda 31 nafar chin yetim bolalarning oliy o'quv yurtlarida o'qishlari uchun shartnoma pullari to'lab berildi. Bundan tashqari, keksalar, yakka yolg'iz nogironligi borlar, urush va mehnat fronti qatnashchilarini holidan xabar olish uchun 300 million so'mdan ziyod mablag' yo'naltirildi. Ta'kidlash kerak, davlatimiz rahbari tashabbusi bilan tashkil etilgan saxovat va ko'mak jamg'armasi mablag'lari aholini manzilli qo'llab-quvvatlash tizimini tubdan yaxshiladi. Jumladan jamg'armaning 32 milliard 594 million so'm mablag'lari yuragida tug'ma nuqsoni bo'lgan bolalarning jarrohlik operatsiyalari uchun sarf etildi. Bu mazkur jarrohlik operatsiyalarida 2000 nafardan ziyod bola ishtirok etdi. 2460 nafar fuqarolarimizning davolanishlari uchun esa 20 milliard so'mdan ziyod mablag' sarf etildi. Fondimiz mahalla fuqarolar yig'inlarini moddiy texnik bazasini mustahkamlashga alohida e'tibor qaratdi. Jumladan o'tgan yilda 466 ta mahalla fuqarolar yig'inlariga mebel va kompyuter jihozlari sotib olib berildi va buning uchun fond mablag'lari hisobidan 2 milliard 500 million so'm mablag' sarf etildi. Yoshlar o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish qonunchilikdagi yangiliklarni tushuntirish maqsadida Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyot universitetida ochiq muloqot o'tkazildi. Tadbir davomida huquqbuzarlik sodir qilgan bir necha mahkumning ishi talabalar va keng jamoatchilik ishtirokida ko'rib chiqildi. Huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashda sodir etilayotgan qonunbuzarliklar holatlari uchun jazoning muqarrarligini ta'minlash bilan bir qatorda kelgusida shu kabi holatlarni oldini olish maqsadida sudlar tomonidan tashkil etilgan sayyor majlislarni jamoatchilik vakillari ishtirokida ko'rib chiqish muhim ahamiyat kasb etmoqda. Navbatdagi sayyor sud majlisida oson pul topish maqsadida giyohvandlik ko'chasiga kirib qolgan 2 nafar shaxsning jinoiy ishi ko'rib chiqildi. Hayotining eng gullab yashnagan yoshlik chog'ida halol mehnat bilan emas, osonlikcha boyib ketish maqsadida jinoyat ko'chasiga kirib qolgan yoshlar o'z qilmishlari orqali qanchadan qancha oilalarning parokanda bo'lishini o'ylab ko'rmagan edilar. Giyohvand moddalar iste'moli oqibatida ko'plab insonlarda ushbu moddaga qaramlik paydo bo'lib, ushbu moddani sotib olish uchun ko'plab jinoyatlar sodir etilayotgani va bu ayanchli yakun topayotgani barchaga kunday ravshan. Sayyor sud majlisida ko'riladigan masalalar ham giyohvandlik. Ya'ni oxirgi 21 asr vabosi deyilgandek, giyohvandlikdan ham o'tadigan narsalar hozir yuzaga keldi. Bu kuchli ta'sir qiluvchi preparatlar. Shularning tarqatilishi va psixotrop moddalar, shularning tarqatilishiga qanday jazolar muqarrar yoki qanday ishlar olib boriladi, profilaktikasi. Albatta, shaxsi sodir qilgan qilmishi uchun jazoga tortishdan avval u bilan birga suhbatlar olib borib, jinoyatni oldini olish, profilaktikasini amalga oshirish har doimgidek dolzarb hisoblanib kelingan. Shu masalada yoshlar bilan uchrashuv bu juda ham ko'p narsa beradi. Yoshlar avvalambor qonunchilikdagi oxirgi o'zgarishlarni bilishadi. Shuningdek, qanday jazolar muqarrarligi yoki sodir qilingan qilmish nimadan iboratligi, psixotrop moddalar nimaligi, qanday amalga oshirilishi sayyor sud majlisida ko'rib chiqiladi. Tashkil etilgan sud majlisida giyohvandlik va psixotrop moddalarni yetkazib berish bilan shug'ullangan shaxslarga nisbatan qamoq jazosi berildi. Ta'kidlash lozimki, mazkur sud majlisida yoshlarning ham ishtirokini ta'minlashdan ko'zlangan maqsad ular tarbiyasi har bir davrning o'ta dolzarb masalasi bo'lib kelishini anglagan holda huquqbuzarliklarni oldini olish, sodir etilishi mumkin bo'lgan qonunga xilof qilmish uchun jazo muqarrarligi, har bir jinoyat jazosiz qolmasligini yosh avlodga yetkazish ularni qonunga hurmat va unga rioya etish ruhida tarbiyalashdan iboratdir. Munisxon Majidova, Avazxon Mo'minov, Poytaxt. Dasturimizda sport. Toshkentda og'ir atletika bo'yicha kattalar o'rtasidagi Osiyo chempionati bo'lib o'tmoqda. Qit'a birinchiligida 34 mamlakatdan 250 nafarga yaqin eng kuchli og'ir atletikachilar ishtirok etmoqda. Tadbirda Xalqaro og'ir atletika federatsiyasi prezidenti Muhammad Jalut, O'zbekiston Respublikasi Sport vazirligi shuningdek, Osiyo og'ir atletika federatsiyasining rasmiylari ishtirok etdi. O'zga chiqqanlar Parij 2024 Olimpiya o'yinlari uchun qimmatli reyting ochkolarini taqdim etayotgan mazkur musobaqa katta ahamiyatga ega ekanini, O'zbekiston unga munosib tayyorgarlik ko'rgani haqida to'xtalishdi. Eslatib o'tamiz, bu galgi qit'a birinchiligida Osiyoning 34 ta mamlakatidan 250 nafarga yaqin eng kuchli og'ir atletikachilar jam bo'lishdi. Osiyo chempionatida
Xitamızın 34 memleketinden sporçular, en güçlü polvonlar katnaşı yaptı. Bu müsabakada Uzbekistan terma jamoasi a'zolarim en güçlü o'zlarini, en güçlü tarkibi bilan ishtirok etishi yaptı. Ayollar, erkekler terma jamoalarida bir qator jahon ve olimpiada chempionlar var. Umid qilamizki, vakillarimiz ushbu muhim musobaqada kerakli natijalarni qo'lga kiritib, o'sha Parij olimpiadasi litsenziyasiga ega chiqishadi. Birinchi kungi natijalarga ko'ra 55 kilogram vazn toifasida ishtirok etgan hamyurtimiz Nigora Abdullayeva dast ko'tarish mashqida qayd etgan 86 kilogram, siltab ko'tarishda 106 kilogram va umumiy hisobdagi 192 kilogram natijalar unga barcha dasturlarda bronza medallarni keltirdi. Shimoliy koreyalik sportchi 227 kilogram natija bilan oltin medalni qo'lga kiritdi. Ma'lumot o'rnida Osiyo chempionati 10-fevralga qadar davom etadi. Siz poytaxt informatsion dasturini tomosha qildingiz. Yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotlarini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Yana ko'rishguncha.